Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ushbu video dars O'zbekiston Milliy Universiteti Kimyo fakulteti fizika va kimyo kafedrasi o'qituvchisi Mamatov Jayhon Qutmurod o'g'li tomonidan tayyorlandi. Bugungi video ma'ruzamiz eritmalarning muzlash haroratining pasayishi kreoskopiya. Keling, oldin eritmalar haqida qisqacha to'xtalib o'tsak. Eritma kamida 2 ta moddadan iborat bo'lgan bir jinsli sistemadir. Shartli ravishda ulardan biri erituvchi, ikkinchisi esa erigan modda deyiladi. Eritmalarning termodinamik jihatdan tasniflanishini ko'radigan bo'lsak, ideal eritmalar. Bunda erituvchi va erigan modda molekulalari orasida hech qanday ta'sir kuzatilmaydi. Termodinamik parametrlar esa quyidagicha bo'ladi. Agar erigan moddaning konsentratsiyasi cheksiz kam bo'lsa, bunday eritma cheksiz suyultirilgan deyiladi. Har qanday cheksiz suyultirilgan eritmada erituvchi ideal eritmalar qonunlariga bo'ysunadi. Erigan modda esa bo'ysunmaydi. Uchinchi tur eritmalarimiz real eritmalar deb ataladi. Tabiatdagi deyarli barcha eritmalar real eritmalar sinfiga kiradi. Bunda eritmada erituvchi va erigan modda molekulalari orasida o'zaro ta'sir mavjud. Real eritmalar ham o'z navbatida ikkita guruhga bo'linadi. Atermal va regulyar eritmalar. Ularning termodinamik parametrlari quyidagicha bo'ladi. Agar suyuqlik ustidagi bug' bosimi tashqi atmosfera bosimiga yetganda suyuqlik qaynaydi. Agar suyuqlikka, ya'ni erituvchiga biror tuz soladigan bo'lsak, eritmaning qaynash harorati ortishi sababli qaynab turgan eritma qaynashdan to'xtaydi. Xuddi shuningdek, muzlash harorati ham eritmaning muzlash haroratining pasayishi. Ushbu termometrdan ko'rinib turibdiki, suvning muzlash harorati 0 va 1 gradus oralig'ida. Bu qiymatni yanada aniqroq bilishimiz uchun biz laboratoriyada Beckman termometridan foydalanamiz. Beckman termometri oddiy termometrlarga qaraganda bir qancha afzalliklarga ega. Jumladan, aniqligi 1000dan 1 gradusga teng. Beckman termometrida qo'shimcha rezervuar mavjud va Beckman termometri faqat haroratlar oralig'inigina o'lchaydi. Keling, Beckman termometrining ishlash prinsipi bilan tanishsak. Beckman termometrida asosiy va qo'shimcha rezervuar mavjud. Qo'shimcha rezervuardagi simob sathining o'zgarishini aniqlashimiz uchun uning yonida ham shkalalar mavjud. Endi Beckman termometrini kreoskopiya uchun sozlasak. Bunda termometr suvning muzlash haroratini 4 va 5 graduslar oralig'ida ko'rsatishi kerak. Aytaylik, termometrning simob sathi suv muzlaganda 1 va 2 oralig'ida turgan bo'lsin. Yuqorida aytib o'tganimizdek, erituvchiga biror tuz soladigan bo'lsak, uning muzlash harorati toza erituvchining muzlash haroratidan past bo'ladi va ushbu simob sathi tuz solganimizdan keyin eritmaning muzlash harorati pasayish hisobiga 0 dan ham pastga tushib ketishi mumkin. Bu holatni to'g'irlashimiz uchun yuqoridagi rezervuardan qo'shimcha simob o'tkazib olishimiz kerak. Bu qanday bo'ladi? Yuqoridagi rezervuardagi simobni quyi qismidan yuqori qismiga egiltirib o'tkazib olamiz va termometrning asosiy rezervuarini qo'limiz bilan isitamiz. Bunda simob sathi ko'tarilib, yuqoridagi rezervuar bilan ulanadi. Keyin termometrni muz bo'laklari orasiga qo'yamiz va yuqoridagi rezervuardan simob sathining kamayishini shkalalarga qarab turib ko'rib olamiz. Keyin quyidagicha usulda ikkita rezervuarni bir-biridan uzamiz va termometrni yana muzga solib qo'yamiz. Bunda simob sathi pastga qarab harakatlanadi va ko'rib turganimizdek, bizga kerakli bo'lgan 4 va 5 graduslar orasida suvning muzlash harorati ko'rinadi. Agar ushbu simob sathi 5 dan ham yuqorida to'xtab qoladigan bo'lsa, asosiy rezervuarni isitib, qo'shimcha rezervuarga ozgina simobni o'tkazish mumkin. Mana bu rezervuarni kengaygan qismida simob yig'ilib tomchi hosil qiladi va yana bosh barmog'imiz bilan Beckman termometrining yuqori qismini salgina turtib, tomchini uzib tushiramiz va qaytadan muzga solib qo'yamiz. Keling, endi virtual laboratoriya o'tkazib ko'rsak. Laboratoriya uchun quyidagicha idishni yig'ib olamiz. Stakan va unga o'rnatilgan ikkita probirka.
kichkina probirkaning ichida erituvchi, keling erituvchi deb suv olaylik. Kichkina probirkaga Beckman termometri va aralashtirgichni solamiz. Stakanni esa muz bo'laklari bilan to'ldiramiz. Dastlab Beckman termometrining simob sathi 5 gradusdan ancha yuqorida. Stakandagi muz bo'laklariga tuz solishimiz natijasida u yanada kuchliroq sovuq ajratadi va simob sathi sekin pastga tushadi. O'zgarmay qolgan sathda erituvchimiz muzlagan hisoblanadi. Aynan mana shu harorat erituvchining muzlash harorati. Uni T1 bilan belgilab olamiz. Endi probirkaga tuz solamiz quyidagi nayt orqali. Va bunda erituvchimiz erib ketadi. Aralashtirgich bilan yaxshilab aralashtiradigan bo'lsak, tuzimiz yana erib ketadi va stakandagi muz bo'laklarini yaxshilab aralashtirish orqali yana sovuqlik kuchaytiriladi. Bunda termometrni simob sathi oldingi toza erituvchinikiga nisbatan yanada pastroqqa tushadi va qaysidir bir oraliqda yana o'zgarmasdan qoladi. Bunda eritma ham muzli. Aynan shu o'zgarmay qolgan harorat eritmaning muzlash harorati va uni T2 bilan belgilab olamiz. Ushbu haroratlar farqi eritmaning muzlash haroratining pasayishi deyiladi va u delta T bilan belgilanadi. Ushbu usul yordamida bizga noma'lum bo'lgan tuzning molekulyar massasini quyidagi formula orqali topib olishimiz mumkin. Bu yerda Km muzlash konstantasi. Suv uchun bu qiymat 1.86 ga teng. G1 erituvchining massasi, ya'ni suvning, G2 erigan moddaning massasi, ya'ni tuzning, delta T biz yuqorida aniqlagan haroratlar farqi. Masalan, 20 ml suv va 0.122 gram tuz olingan bo'lsa, biz tajribada aniqlagan delta T ning qiymati esa 0.34 gradus bo'lsa, u holda bu tuzning molekulyar massasi 60.17 gram molga teng bo'ladi. Hurmatli talabalar, sizlarga savol. Nima uchun qish kunlarida yo'l muzlab qolgan bo'lsa, uning ustiga tuz sepiladi? Laboratoriya ishlaringizga omad. E'tiboringiz uchun rahmat.